Salam mahruz muhlislari, hurmatli obunachilar. Mana sizlar talablaringizga binoan yana bir xil joyda sotiladigan Nexia 2. Taza, bozorga chiqmagan, sotilmagan. Birgalikda ko'rib chiqamiz narx-navolarini, salonlari bilan tanishib. Ekranda ko'rib turgan nomerlaringizga bemalol telefon qilib, narxlarni kelishib gaplashib olaverasizlar. Ketdik, mashinani tomosha qilamiz. Nexia 2 bozorga chiqmagan oq svet tashqi ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Mashin qilchuvaydiki. Donus 1.6. Mashinda absolyut nuqta kraska yo'q. Salondan qanday olingan bo'lsa, bir qo'l qaydalib yuribdi. Salonlar bilan tanishtirib o'taman. Qilchoylar ko'pchilik taniydi bu Nexia'ni. Salonni olishi bo'yicha o'zi haydab yuribdi. Salon lelyonim qilingan, polik bar, chexol qilingan, signalizatsiya bar, magnitofon rodnoy, kolonkalar rodnoy hammasi. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, mashina toza tutib yuribdi. Yilini kelsak 2011-yil. Yurgan probegini ko'rib o'tamiz hozir. Hoppa. 84750 km. Mana ko'rgan bo'lsangizlar, signalizatsiyasining pulti Medicar emas. Pantera mashinasi. Metan balonlari bilan ko'rib turgan bo'lsangizlar, mana metan temir balon koreyski. Zapaskalar yerga tushmagan mashinani maylab qo'yibdi, mana kezang emas, bu moy. Yili 2011 mi? Yili 2011. G'iyas degan bolaniki. Telefon qilib bemalol gaplashaverasizlar. Mashinani narxini kelsak 60 million narx qilib turibdi. Kelishlardi. Mashinani kelib ko'rasizlar. Balonlar toza. 14lik balon turibdi. Mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, yumshoq lassa balonlar qo'yilgan. Telefon nomeringni aytib ber G'iyas. Telefon nomeringni aytib ber. 91'dan 385 35 30. G'iyas, bemalol telefon qilaverasizlar. Mashin bir qo'l, absolyut kraska yo'q. Qalagan ustangizga servisga olib tekshirtirib olasizlar. Mashinaning narxi 60 million so'm. Do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, albatta sizlar uchun qiziqarli videolar chiqarib borishga harakat qilamiz. Xayrlashmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.